o'zbek oligarxi bilan nizolashib qamalgan parijer jaslikdan ozod bo'lib isroilda davolanmoqda. Abdulla Iskandar lavhasi. Rossiya va Isroil vatandoshi Toshkentdagi Loq bo'yoq zavodining sobiq tijoriy direktori 2002-yil Toshkent sudi tomonidan ozodlikdan mahrum qilingan 61 yashar Valeri Parijer jaslik qamoqxonasidan ozod qilingani oradan 1 yil o'tib ma'lum bo'ldi. Parijerning singlisi Nelli Parijerning ozodlik muxbiriga aytishicha, o'tgan yil mart oyida ozod bo'lgan mahkumning Isroilga yetib olgunicha bu xabarni matbuotda sir saqlashni ma'qul ko'rishgan. Я думаю, что это новый президент давал вот так вот амнистию, да? O'zbekistonning yangi rahbari Mirziyoyev qamoqda yotgan tadbirkorlarni ozod qilish tashabbusidan keyin Valeriy ham ozod qilindi. U ozod bo'lganidan keyin chet el vatandosh sifatida O'zbekistonda izinsiz yurdi deya mamlakatdan chiqarib yuborildi. Zvonokdan zvonokgacha muddat o'tagan Valeriy hozir Isroilda davolanmoqda. Qamoqdagi ko'rguliklarini unutishga harakat qilsa ham jaslikda orttirgan kasalliklar asoratidan qutulish qiyin bo'lmoqda. Jaslikda orttirib kelgan bel og'rig'ini jarrohlik amaliyoti bilan davolashmoqchi, dedi mahkumning singlisi. Jaslik qamoqxonasining tutquni Valeriy Parijerning ozod bo'lishi biz kutmagan bir paytda yuz berdi, deydi mahkumning singlisi Nelli Parijer ozodlik bilan 16 fevral kungi suhbatda. O'tgan yil fevralda kimdir bizga telefon qilib, Parijer bilan birga qamoqda o'tirgani 2 hafta oldin ozod bo'lganligini aytdi. Keyin u kishi bizga Valeriy ham ozodlikka chiqadi, kelib olib ketinglar dedi. Он общий срок отсидел где-то 15 лет, а ему ещё потом 5 лет дали. 3 mart kuni jaslik qamoqxonasi oldiga bordik. Ichkaridan ISMB zobiti chiqib, kutib turinglar, peshindan keyin chiqadi dedi. Ichkaridan ozib, to'zib ketgan Valeriy chiqib keldi. Keyin u bilan birga Toshkentga, Toshkentdan esa Isroilga qaytdik. Biz matbuotga xabar bermay turdik. Uni qamatgan akaxonlar hali ot ustida edi. MX raisi ishdan ketgandan keyin Valeriyning ozod bo'lganini matbuotga aytishga qaror qildik, dedi suhbatdosh. Nellining yana aytishicha, akasiga yangi raskrutka tayyorlab qo'yilgan. Qamoq muddati tugashi bilan yangi raskrutka qilinishi kerak bo'lgan. Yangi rahbariyat irodasi bois akamga muddat qo'shib berilmadi, deydi suhbatdosh. Asli ukrainalik, Rossiya va Isroil qo'sh vatandoshi Valeriy Parijer 2000-yilda shartnoma asosida Toshkentdagi Loq bo'yoq zavodiga tijoriy direktor lavozimida ishlagani kelgan. 2002-yilda u davlat mulkini talon-toroj qilganlik va qalloblik ayblari bilan O'zbekiston rasmiylari tomonidan qamoqqa olingan. Parijer Bekoboddagi koloniyada qamoq jazosini o'tayotgan paytda ozodlikka qo'ng'iroq qilib, Toshkentdagi Loq bo'yoq zavodiga uni korxonaning o'sha paytdagi xo'jayini kriminal avtoritetlardan biri ekanligi aytiladigan G'afur Rahimov taklif qilganini aytgan edi. Parijerning gapiga ko'ra, 2 yil ishlagandan keyin G'afur Rahimovga tegishli shirkatlardan biri bilan kelisha olmay ishdan ketmoqchi bo'lganida uni qamoqqa olishgan va natijada u 15 yil qamoqda qolib ketdi. Parijerning qamoqdan ozod qilinishi O'zbekistonning yangi rahbari Shavkat Mirziyoyev davrida yuz berdi. Ozodlikda o'zbek qamoqxonalaridan ozod bo'lgan bir necha chet ellik tadbirkorlar haqida ma'lumotlar bor. Shulardan biri o'zbek qamoqida uzoq yillar o'tirgan turk tadbirkori Zaki Abusning ozodlikka aytishicha, u O'zbekiston hukumatidan tovon undirmoqchi.